Mana asırlar davomida islom va ilm fan bir-biriga chambarchas bog'lanib kelgan va ilm fan yutuqlari bo'yicha juda katta boy tarixga ega. Hozirgi kunda ham musulmon dunyosi ilm fan, texnologiya rivojiga hissa qo'shib kelishmoqda. Lekin ayni paytda din boshqa, ilm boshqa degan qarashlarga ham duch kelamiz. Siz bunga nima degan bo'lardingiz? Din boshqa, ilm boshqami? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Xo'p, din boshqami, ilm boshqami degan savolni o'zi aslida bir kulguliroq savol. Nimagaki, ilm degani birinchi samodan yerga nur bo'lib tushgan narsa, bu ilmga targ'ibdir. Ya'ni shunday bir kalim tushdiki Allohimdan, iqro bismi robbikallazi xaloq. Iqro degani bu fe'li amr, ya'ni buyruq fe'li bo'lib, u o'qi deyildi. Bu paytdagi o'qiga, o'qi kalimining bo'lishligini fazilat rahmati shunchalar buyukki, shu 5 asr, 6 asrga yaqin vaqt orasida insoniyat olami tanazzulga yuz tutdi, qorong'ilikka, zulmatga cho'kdi. Hatto shu darajada bo'ldiki, fahish, o'g'irlik, omonatga xiyonat qilishlik, insonni o'ldirishlik, hatto o'z farzandi qiz tug'ilsa ko'mishlik darajasiga bordi. Mana shu narsadan insoniyat olamini yorug'likka, zulmatdan nurga olib chiqqan narsa bu ilmdir. Mana shu iqro kalimasi. Demak, ilm ekan, bunga targ'ib bo'lgan, bunga da'vat bo'lgan narsa aslida dindan-ku. Din demak, ilm bilan boshqa bo'lishi qanday bo'lishi mumkin? Din bu ilmdan oldingi narsa bo'lib, ilm mana shu dindan o'rganiladi o'zi aslida. Demakki, ilm ila dinni hech qachon ajratishlik mumkin emas. Bu magar ham ajratishlari mumkin, ilmdan bexabar, dindan bexabar kishilargina ajratadi. Mana musulmon dunyosi tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, 8-chi asrdan 13-chi asrgacha bo'lgan davr ilm fan rivojiga juda katta hissa qo'shgan davr. Bu islomning oltin davri ham deb ataladi. O'sha davrda matematika bo'lsin, jo'grafiya, tibbiyot, ilmning juda ko'plab sohalarida katta-katta yutuqlarga erishilgan. Islom ilm fanga qarshilik qilmagan degan xulosaga kelishimiz tayin, shunday emasmi? Shunday. Endi o'sha paytida bizni xossatan yurtimiz, diyorimiz dunyo muallimlari yurti deb atalingan o'sha paytda. Dalil deb so'raydigan bo'lsak, g'arb olami ham butun dunyoning bugungi tarixiy kitoblarida bor bir bobomizni hayotini misol keltirish bilan bunga javob berishimiz mumkin. 118 yil hijriyada tavallud topgan onalari xorazmlik Abdulloh ibn Muborak degan zot bo'lganlar bobomiz. Bu kishini har bir sohaki o'sha paytda mavjud bo'lgan sohaning biror sohasiga qo'l urmagan jabhalari yo'q. U dunyoviy ilmlardan matematika bo'ladimi, hamma ilmga qo'l urganlar. Shu bilan birgalikda 300 ming hadis to'plaganlar muhaddis, siqa va o'sha paytida qarang. Hobbilaridan biri yurtimizdan odamlarni hajga olib borishlik u kishining hobbisi bo'lgan. Mana shu paytda 100 dan ziyod kishini bir gal hajga olib borayotganlarida dunyo olimlari Makkada to'plangan. O'sha Makkada Abdulloh ibn Muborak kelyapti ekan Xorasondan, O'zbekistondan deganda shunda bir olim kishi aytib qoldilarki, Sharq olamida Abdulloh ibn Muborakdek zot yo'qda dedilar. Shunda ikkinchi birlari aytdiki, g'arb olamida ham yo'q deganlarida, uchinchi birlari Sufyon as-Savriy rahimahulloh turdilarda o'rinlaridan. Hozir yerning ustida, osmonning ostida Abdulloh ibn Muborakdek zot yo'q dedilar. Mana bir bobomizni harakatlarida, bir bobomizni qiyofasida shuncha ilm ko'rgan biz avlodlar bundan faxr qilamiz va uni bot-bot zavq bilan o'sha paytda haqiqatda gullab yashnagan davr va butun dunyoga muallim yurti deb gapiraveramiz zavq bilan. Endi islom va ilm fan mavzusi
juda uzoq vaqtlardan beri muhokama va munozara mavzusi bo'lib keladi. Ba'zilar Qur'on har qanday zamonga mos bo'lgan ilmlarni jamlagan desa, boshqalar ilm-fan kashfiyotlari Qur'ondan ayrı bir tarzda qilingan deb da'vo qilishadi. Qur'onning islom va ilm-fanda tutgan ahamiyat haqida aytib berasmi? Endi kalomi azimizsan Qur'on biz boshida ham ta'kidladik, insoniyatni zulmatdan nurga olib chiqqan ilm deb Qur'onni nafaqat bugungi kunda taraqqiyotga, balki qiyomat kunigacha, hali bundan to yer yuzida yashash imkoniyati qolmaydigan paytga qadar sirri ochilib borilaveradi Qur'onda. Qur'onda har bir kalimida, har bir so'zida, har bir harfida hikmat bor. U jo'grafiya deysizmi, u matematikami, u fizikami, kimyomi, qaysi fan bo'lmasin, hatto hozirgi paytda zavq bilan aytiladigan psixologiya bo'lmasin, hammasi Qur'ondan kelib chiqadigan ilm. Qur'onni kashfiyoti bugungi kungacha ochilib kelyapti va bundan keyin yana million, milliard, trillion yil yashalsa ham Qur'onni siri ochilib borilaveradi. Qur'ondan birorta ilm, fan chetga chiqa olmaydi, hamma ilm shundan chiqib keladi. Qur'onni sharhi sifatida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xo'sh hadisi muboraklari unga sharh, undan ilm chiqib kelaveradi. Mana bitta misol keltirishim mumkin agar. Mana Kusto va uning komandasi degan nimani hammamiz bilamiz. Bu Suvdi okeanlarda tekshiradigan olim. U kishining komandasida shuncha odam bor. Mana shu Kusto O'rta Yer dengizi, mana Qizil dengizlarda daryolarni kelib dengiz bilan qo'shilish davrini bir tasodifan kashf qilib qoldim dedilar. Endi unda nima edi? O'sha keladigan daryodan suv qo'shiladigan suv bilan dengizni sho'r suv o'rtasida parda tortilganligini va uni baliqlari ham suvlari ham bir-biriga o'tib ketmayotganligini ko'rdida va bu kishi bong urdi, men buni kashf qildim deb. Ar-Rahman surasi 19-oyatida sazbilla Marajal bahrayni yaltaqiyan baynahuma barzaxul la yabghiyan deb yozilgan kalim bor. Va biz ularni daryolar va dengizlarni bir-biriga kelib quyiladigan qilib qo'ydik va ularni o'rtasiga parda tortdik va ular bir-biriga o'tolmaslar, baliq ham suv ham o'tolmaslar. Bu yangi ilm, buni zamirida yotgan, ma'nosida poydevorisida yotgan narsa Qur'on emasmi? Shuning uchun bugungi nafaqat bugungi kun, hali bundan keyin yana qancha yer yuzida hayot mavjud bo'lar ekan, Qur'onning sirlari ochilib borilaveradi. Har bir fanga Qur'on manba bo'lib qolaveradi. Endi domla mana qarang, dunyoviy ilm deyishadi, diniy ilm deyishadi. Qanchalar to'g'ri? Endi men boya ham ta'kidladim, dunyoviy ilm bilan diniy ilmni ajratgan odam bir tomonlama ilmsiz ekanligini namoyish qilgan bo'ladi. Nimaga? Nimaga? Mana ayrim arab olimlariga yo ayrim boshqa taraqqiy qilgan mamlakatlarga qarasangiz ham olimlar bitta fanni mutaxassis emas ular. Diniy ilmini ham o'rgangan, fizikasi bo'lsa fizikasini ham o'rgangan, matematika bo'lsa matematikasini ham o'rgangan, doktorlik bo'lsa doktorligini ham o'rgangan. Mana shuni baravar o'rgangan kishilarga o'sha o'zini fanidan chiqmagan joyini Qur'ondan olishyapti. Buni bugun e'tirof qilishyapti. Demak, dunyo olimlari e'tirof qilib turgan narsani bir taraflama ilm egalari bo'lgan kishilarni uni bekor qilishligi haqqi ham yo'q va u kishini bir tomonlama olim ekanligidan dalolat beradi. Mana avval ham aytdik, musulmon dunyosidagi olimlarning fan va falsafaga qo'shgan hissalari haqida musulmonlar hozirgi davrga qadar ham o'z tarixlari bilan faxrlanishadi. Ammo buning o'zi yetarlimi? Bir tomondan qaraydigan bo'lsak, musulmon dunyosi ilm-fan va texnologiya rivojida g'arbdan ortda qolib ketayotgandek tuyulmaydimi? Haqiqatda tariximiz bilan, ajdodlarimiz bilan faxrlansak arziydi. Endi bu ajdod bilan faxrlanish uchun o'sha faxrlanayotgan avlodni o'zida ham ilm bo'lishligi kerak. Bunga targ'ib bor, targ'ib bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam talabul ilm farizatan ala kulli muslimin va muslimatin dedilar.
Ya'ni ilm talab qilishlik mu'min mu'minaga, ya'ni erkakka ham, ayolga ham farz dedilar. Demak kim? Biz bu ilmni o'rganishligimiz, endi bobolarimiz zo'r bo'lgan ekan deb biz ilmni to'xtatib qo'yishligimiz bu bizning kamchiligimiz hisoblanadi. Hozirgi paytda buni biz masalan inkor qilmaymiz, inkor qilmaymiz. Ilm taraqqiy qilib borayotganligi, biz g'arb olamidan o'rganmaymiz desa xato qoladi. Biz Xitoydan o'rganmaymiz desak ham xato qoladi. Nimaga? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan boraylari bor. Ilmni chinmochindan bo'lsa ham o'rganinglar deb. A chinmochinda Xitoyda diniy ilm berilmaydi. Dunyoviy ilmlar berilaveradi. Demak, uni biz o'rganib hayotimizga, mamlakatimizni taraqqiyotiga tatbiq qilaverishimiz mumkin. O'rtadagi, bizda hozirda o'rtadagi, demak, musulmon olami, demak, taraqqiyot jihatidan orqada qoldi deganlari bu uncha ham haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Nimagaki bizning yoshlarimiz hozir mana xosatan 2016 yildan beri bu yoqda ilmga targ'ib prezidentimiz tomonidan juda katta yo'l ochib berilyapti va targ'ib tinimsiz bo'lyapti. Mana hozir men gapimni isboti mana shu bugun men nimadan chiqib keldim? Doktorxonadan chiqib keldim. Doktorxonadan chiqqanligim mana qulog'imni pardasini bir Otabekjon degan bola operatsiya qilib qo'ydi Chilonzor medsentrda. Qarang, haqiqat bu Dubaydan o'rganib kelgan ekan u kishi. Keyin Amerikadan o'rgangan. Biz buni taqirlanmaydi. U hech qachon sharq olamidanmi, g'arb olamidanmi, qayerdan bo'lsa o'rganilaveradi. Mana bir kun yotdim, bir kun. Shunday pardani to'g'rilab qo'ydim. Mendagi qulog'imdagi kamchilik tuzaldi. Bu taraqqiyot emasmi bu? Ilmga ishtiyoqi baland yoshlarimizni taraqqiyot jihatidan bizni jahon andozasiga chiqishlik holatimiz mavjud deb bilaman men. Endi domla erkak va ayolning ilm olishi masalasida tafovut bormi, farq bormi? Biz har bir narsaga andoza olishlik uchun biz tarixga nazar tashlaymiz va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizdan, sahobalardan va sahobiya onalarimizni tarixidan andoza olishga harakat qilamiz. Bizga to qiyomat ularning hayotidan andoza olishimiz e'tibor qiladi. Oysha onamiz eng ko'p hadis qilgan zotlardan, hadis rivoyat qilgan zotlardan biri. Olima, muttaqiya. Xo'p, onalarimizning tarixini hammasiga e'tibor beradigan bo'lsak, erkaklar qatori olim, olimalar, ayollar. Endi hozirgi kunda ham bir e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, erkak kishi ko'chani odami degan gap bor. Erkak kishi ilm olsa deydi, u bir kishini o'qitadi deydi. Ayol kishi, ilmli ayol uy sohibasi bo'ladimi, ishlaydimi? Ayol kishi demak kim? U oilani, u jahonni, u mamlakatni o'qitadi dedi. Ayol kishini hech qachon biz ilmdan to'sishligimiz kerak emas. Bu hozirgi yuqorida aytgan hadisimizni o'zida Rasululloh zot aytilyaptilarki, talabul ilm farizatan ala kulli muslimin va muslimatin. Erkakni o'ziga farz demadi, ayollarga ham farz dedilar. Shuning uchun ayollar oilani o'qitadigan ayol, jamiyatni o'qitadigan ayol bo'lgandan keyin hech qachon ayollarni ilmdan to'xtatishligimiz lozim emas. BBC O'zbek yosh tomoshabinlari uchun bilim loyihasi. Bilim, ilm fan, til va adabiyot va tarix haqida so'zlaydi. Navoiy borib Hirotda tug'ilgan. Hamsani baytlarida keladi, duoda meni yod eting, Fotihada shod eting. Qadim davrga oid so'zlar, iboralar. Sharqning onalari, juvonlarimi, hikoyalarga quloq tuting, bilimingizni oshiring, ilhom oling va orzular sari intiling. Bilim sizga bu yo'lda yordamchi bo'lsin.